Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Hürmetli izleyiciler, görüşler. İstiklal günlük haberlerimizi görüşenlerine kızgın karşı alımız. Ben Abdullah Yılgın. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve dünyada bulunan gün tertipteki haberlerini huzurunda sunuş kırışımız. Kıynam size dekhtanlar ekranımızı bozsun. Xitay bilen Rusya'nın hareketleri dikkat kozgumakta. Fransiya xalqaro radiosining xabarida bildirilishicha, Xitoy Kommunist partiyasi siyosiy byuro a'zosi Yang Jiechi 24 may Rossiyani ziyorat qilgan bo'lib, ikki taraf 3 kun davom etadigan 16 navbatlik Xitoy-Rossiya strategik bexatarlik kengashi yig'inini boshlagan. Analistlarning bildirishicha, Xitoy bilan Rossiya g'arbning embargolari va chetki qiqishiga duch kelganligi sababli ikki taraf har vaqt fursat izlab munosabatni cho'nqurlashtirganligini Yevropa bilan Amerikaga ko'rsatishga urinadigan. Alyaska söhbetinden uzun ötmey Rusya taşkı işler ministeri Lavrov Xitay'ını ziyaret kılgan bulup, arkadın elan kılgan birleşme bayanatta biz kişilik hukuk meselesini siyasileştiruşka, kişilik hukuk meselesini vasıtı kılıp başka devletlerine içki işlerine arlaşış ve koş ölçem kollanışkı karıştırımız digen. Küzet küçülerinin karışça Amerika'nın geopolitikilik hükümaralık oranı acizlap virüs yukumu devamlıq kengivatkan bir payette, Xitay bilan Rossiyaning bu yig'inni o'rinlashtirishi ikki taraf munosabatini cho'nqurlashtirishdagi yaxshi fursat ekan. Ma'lum bo'lishicha, Xi Jinping bilan Rossiya prezidenti Vladimir Putin 19 may to'r yig'ini ochgan. Yig'inda ikki davlat o'rtasidagi yadro energiyasi hamkorlik turlarini muzokara qilgan bo'lib, Putin yig'inda ikki davlat munosabati tarixdagi eng yaxshi saviyaga yetdi degan. Yig'inda so'z qilgan Xi Jinping Xitay bilan Rossiya virusga qarshi hamkorlashadi va bir-birini qat'iy qo'llaydi degan. Litvaniya Yevropa devletlerine Xitay hamkorlik mexanizmidan chekinib chiqishga chaqirdi. Tayvan markaziy xabar agentligining xabarida bildirilishicha, Litvaniya Xitayning O7 plus 1 hamkorlik mexanizmidan chekinib chiqqan bo'lib, Yevropa ittifoqi devletlerini o'ziga ayg'ishga chaqirgan. Litvaniya 2012 yildan boshlab O7 plus 1 hamkorlik mexanizmining a'zosi bo'lib kelgan bo'lib, xabarda qayd qilinishicha, Litvaniya tashqi ishlar ministri Landis Bergis 22 may Xitay bilan O'tir va Sharqiy Yevropa davlatlari o'rtasidagi O7 plus 1 hamkorlik mexanizmidan chekinib chiqqanligini bildirgan. Uning qarashicha, Yevropa ittifoqiga a'zo ba'zi davlatlarni o'z ichiga olgan bu mexanizm Xitayning Yevropa ittifoqini parchalash maqsadida yo'l qo'yilgan tadbirning biri ekan. Yevropa ittifoqi parlamenti 20 may mutlaq ko'p sondagi parlament a'zolarining qo'llab bilet tashlashi bilan Yevropa Xitay mablag' silish kelishimini to'g'nitganligini e'lon qilgan edi. Litvaniyaning bu harakati bo'lsa, Xitoy bilan Yevropa ittifoqi o'rtasidagi munosabatning davomliq nacharlashayotganligining eng yangi ifodasi ekan. Litvaniya parlamenti yana 20 may qaror ma'qullab, Xitoyning Sharq Turkistondagi Uyg'ur va boshqa millatlarga qaratgan bostirish qilmishlarini insoniyatga qarshi jinoyat va irqiy qirg'inchilik deb bekitgan. Undan boshqa yana Birlashgan Davlatlar tashkilotidan Xitoyning Sharq Turkistonda ta'sis qilgan jazo lagerlarini tekshirishni, shundaqla Yevropa ittifoqi ijroiya komitetidan Yevropa Xitoy munosabatiga qayta qarab chiqishni talab qilgan. Amerika istixboroti virusning Xitoydagi bir tajriba xonadan chiqqan bo'lishi mumkinligini bildirdi. Amerika Davlat bexatarlik idorasining bir dokumenti Xitoy virusining tunji manbasining Xitoyning Wuhan shahridagi bir tajribaxona bo'lish mumkinligi to'g'risidagi datalashlarni qaytadan kun tartibga kirgizdi. Amerikaning Wall Street Journal gazetasining Amerika istixborot davlat bexatarlik idorasining dokumentini asos qilgan xabarida 2019 yil noyabrda Wuhan tajribaxonasida ishlaydigan 3 tadqiqotchining virus va pasil xarakterlik zukam alomatlariga o'xshab ketadigan alomatlarning ko'rilib, doktorga ko'ringanligi ilgari surildi. Isminning oshkorlanishini talab qilgan holda gazetaning savollariga javob bergan bir qism amaldorlar bu uchurlarning texnomo kuchlantirishga ehtiyojliq ekanligini o'tirg'i qo'ysa, yana ba'zilari dokladning bu jihatdagi eng kuchlik va eng ishonchli istixborot uchurlarining biri ekanligiga ishonganligini bildirdi. Amerikaning sobiq prezidenti Donald Trump vazifa o'tash jarayonida ko'p qatim Beijingni virusning tarqalishining sababchisi deb ayiblagan. Amerika istixborot idorasining o'tgan yilining oxirida e'lon qilingan dokladida Xitoy virusining Wuhandagi tajribaxonadan chiqqan bo'lish ehtimoliga doir ishoratlarning borligi o'tirg'i qo'yilgan edi. Xitoy rejimi bu ayiblashni qat'iy rad qilgan bo'lsa-mu, Dunyo sog'liqni saqlash tashkiloti vakillari o'miki o'zlarining virusning tajribaxonadan tarqalganligi to'g'risidagi qarashning amiliyatga uyg'un emasligini o'tirg'i qo'ydi. Dunyo sog'liqni saqlash tashkilotining bu vaqtda tekshirish olib borgan hay'ati virusning mazkur tajribaxonadan chiqqanligi to'g'risidagi qarashlarni to'g'ri emas deb yakun chiqarib, jamoatchilikka e'lon qilgan edi. Ülker şirketinin Şarkı Türkistan'daki vakalatçısı 18 yıllık kamak cezasına hüküm kılındı.
Sharq Turkistonda pechini piranik va shokolad ishlab chiqarishdagi eng cho'g' marka bo'lgan Ixlosning xo'jayini sodigar Musa Imam 2018 yildan boshlab hech qanday xabarsiz tutib turilayotgan jazo lagerida 18 yillik qamoq jazosiga hukm qilingan. Uyg'ur faoliyatchi Abduvali Ayub e'lon qilgan xabarga asoslanganda, inisi Turkiya puhrasi bo'lgan Imam oilasi 2000 yildan 2017 yilgacha bo'lgan aralikda 17 yildan buyon ülkenin Sharq Turkistondagi vakolatchiligini qilgan va Ixlos markasi bilan Sharq Turkistonda oldingi qatordagi baylar deb atalgan. Musa Imam va uning o'g'li Muzaffar Musaning 2018 yildan boshlab jazo lagerga qamoqliq ekanligi uzun muddatli qamoq jazosiga may ayining o'rtasida hukm qilinganligini Musa İmam'ның 22 yaşlık oğlu Muzaffar Musa'nınmı 8 yıllık qamoq jazasına hüküm kılınganlığı aşkarlandı. Musa İmam başçılığındaki İxlos şirketinin Xitay ve Şarq Türkistan'da 500'den artıq tarmıqı var. Özünün şirketinden başka Xitay'daki kuruluş sahasında ticaret kıldığan Musa İmam'ın zavodu da yılda 5000 tonlu yemeklik paraşoki, 2500 tonlu peçine, 2000 tonlu şokolad, 1000 tonlu şeker ve 1000 tonlu peçini piranik işlep çıkarıldı. Ve bu zavodda mınlığan kişi işleydi. 2000 yildan 2017 yilgacha bo'lgan aralikda Ülker va Evyap qatorliq Turkiya shirkatlarining Sharq Turkistondagi vakolatchisi bo'lgan Ixlos yemaklik shirkati uzun yil Xitoy televizorlarida Ülker mahsulotlarining e'lonini tarqatgan. 2017 yili Xitoyning halol tamg'asi bo'lgan mahsulotlarni sotishni cheklashi bilan o'tirg'a chiqqan qiyinchilikdan keyin Ülker shirkatining Sharq Turkistondagi vakolatchiliklari to'xtatilgan. Musa Imamning Amerikada yashaydigan o'g'li Mustafa Musa dadasi haqida mundaq dedi. Bizning oilamiz sodigar oilasi. Azaldan siyosiy ahvollarga aralashish yoki ommaviy tartibga daxli ta'rif qilish ishlariga aralashmagan har qanday bir jinoiy ishlar xotirasi yo'q. U bayonotini e'lon qilish jarayonida o'zining Washingtondagi Xitoy bosh elchixonasiga 2018 yildan boshlab xabarni ololmagan dadasi va soqchilar tomonidan elib ketilgan inisi haqida maktub yozganligini bayon qildi. Uyg'urlarga qaratilgan hashar siyosati kundan-kunga ig'irlab mo'ymoqda. Xitoy yaqinqi yillarda bir tarafdan uyg'urlarning erkin yashayotganligini jar solsa, yana bir tarafdan nomratlikdan qutuldirish, 5-chi amgak kuchini ishqa o'rinlashtirish nomi ostida Sharq Turkiston xalqini turlik majburiy amgak va hasharlarga solmoqda. Bugun ijtimoiy uchur vositalari tarqalgan sillarda Sharq Turkistonning ma'lum shahrida o'xshash ranglik formalarni kiyib olgan ko'pincha ayollardan tarkib topgan 40-50 kishining mashinadan tushib Gürcəklərini kötürgünce haşar meydanına qarab manqallıqı görüstülgən. Yeni bir sində zor türkümdəki uyğurlarının bir qaqaslıqda köçə tikiş əmgəkəgi selinqallıqı görüstülgən bulub, əmgək meydanına tunur orullaşdırılqallıqıdın haşarğı selinə vatqallarının yetib qopup işlə vatqallıqını pərəz qılığını buludikən. Yeni bir sində bolsa bir top uyğurlarının yerim keçidimi məhəlli komitetiqi yığılıp siyasi ögünüş qılı vatqallıqı görüstülgən. Bu ko'rinishlar Xitoy rejimi inkor qilayotgan majburiy amgak, hashar va yuqori besim siyosatining Sharq Turkistonda kechkunduz er ayol qeriyash deyilmasdan davomli ijro qilinayotganligini isbotlab bermoqda. Turkiyadan Xitoyga qarab yo'lga chiqqan 6-chi va 7-chi nomorli poyezd bugun Koja Ali'dan yo'lga chiqdi. Turkiya taratqolarining xabarida bildirilishicha Turkiya bilan Xitoy o'rtasida yuk tushadigan 6-chi va 7-chi navbatlik Xitoy eksport poyezdi 24 may tushdan keyin Koja Ali Kösa ko'ydan yo'lga chiqadigan bo'lib, poyezdlar taxminan 2 hafta ichida jami 9000 kilometrga yaqin masofani tamomlaydi ekan. Qatnash va ul aslaha ministrligidan erishgan uchurlarga asoslanganda Türk shirkatlari idorachiligidagi jami 41 yuk vagondan tarkib topgan poyezdlarda Turkiyada ishlab chiqarilgan panarka to'shiladi ekan. Mazkur transport poyezdi Turkiyadan yo'lga chiqib, Gruziya, Azerbayjon, Qozog'iston qatorliq davlatlardan o'tib, oxirida Xitoyning Xi'an shahriga yetib boradi ekan. To'shilayotgan yuklarning turimi eshiyotgan bo'lib, ilgari to'nglatqo, havo tengshiguch, bor qatorliqlar to'shilgan bo'lib, bu qatim yana panarka, taxtay qatorliq mollarmo Xitoyga eksport qilinishga boshlagan. Osiyo va Yevropa o'rtasidagi ko'zga ko'ringan Baku, Tbilisi, Kars temir yo'l liniyasi bilan Turkiya Xitoy o'rtasidagi o'tir koridor liniyasida har yili 1500 qatim poyezd qatnab, o'tir hisob bilan 60 ming yashik yuk to'shishi nishon qilingan. Yaponiya Bermig'i berayotgan yordamlarni to'xtatishi mumkinligini bildirdi. Yaponiya fevral ayida harbiy siyosiy o'zgarish orqali hokimiyat tortib olingan va harbiy hukumat boshqarayotgan Bermig'i berayotgan taraqqiyot yordamlarini to'xtatish ehtimolligining borligini bildirdi. Yaponiya tashqi ishlar vaziri Motegi Toshimitsu bu haqda e'lon qilgan bayonotida
Berma xalqi va xalqaro jamiyatning Bermaning vaziyatining yaxshilanishini kutayotganligini eskertish bilan bir vaqtda Bermada vaziyat umumiyuzlik yaxshilanmagan taqdirda Bermaga berayotgan taraqqiyot yordamlarini to'xtatadiganligini, Yaponiya hukumatining Sharqiy Janubiy Osiyo Allar ittifoqining Bermaning vaziyatini yaxshilash yo'lida ko'rsatayotgan tirishchanliklarini ko'rsatayotganligini ta'kidladi. Yaponiya davlatlik radio televiziya organi Nihonkening xabar qilishicha, Yaponiya ilgari yangi taraqqiyot yordam kelishimiga imzo qo'ymaslikni qaror qilgan bo'lib, tasdiqlangan keng doiralik yordamlar uzluksiz davomlashmoqda ekan. Turkiyada bir kun ichida Xitoy virusi bilan yuqumlanuvchilar 7000 ga tushdi. 23 may Turkiya Jumhuriyati Sihhiya ministri Fahrettin Koca bir kun ichida Xitoy virusi bilan yuqumlanuvchilarning 7839 ga tushganligini e'lon qildi. Ministrning ma'lumotiga asoslanganda Turkiyada Xitoy virusi bilan yuqumlandi deb gumon qilingan 210 mingdan ortiq kishi tekshirilishi orqali yangidan 7839 kishining yuqumlanganligi aniqlangan. Navbatda 710 kishi doktorxonada bo'lib, bir kun ichida yana 197 kishi qazo qilib, 11202 kishining salomatligi asliga kelgan. Turkiyada Xitoy virusi tarqalishga boshlagandan beri salomatligi asliga kelganlar jami 5,024,000 ga, qazo qilganlar 46,268 ga, kesili ig'ir bemorlar 1843 ga yetgan. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, shunaqa qilib bugungi xabarlarimiz mush yerda oxirlashdi. Inshaalloh ayti xabarimizni ko'rishguncha sizlarni janobi Alloh topshiramiz. Shunaqa program oxirida ekran orqasidagi barcha xizmatdoshlarimga ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum va rahmatulloh.